to'g'risini aytaman man mana ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri tijorat qilgan bo'lsam faqat uyga produkt olib kiraredim и то qarz qurs olib magazinga yozdirib shunaqa bo'lardi man aytaman bitta suv bilan nonim bilan kunib o'tgan payt bo'lgan bo'lgan shunaqa payt и это это круто bu narsa boshqa bu narsani hozir mevasini ko'rasizda <laughs> eslaysiz man hozir moshinada ketayotganimda <laughs> esimda переговорlar qilib o'zimcha kostyum shumda stullarda borib anaqa noutbuok macbookni rassrochkкaga olganman o'zimcha borib shartnomalar qilib investorlar bilan пешком qaytgan paytlarim bo'lganda xosoda yuramanda eslayman shu narsani и bu narsa osmondan tushib qolmaganda bu yillik davomida qilingan harakatlar yutuqlar yutqizuqlar и mana mevasini olasiz senga hech kim qilib bermaydi nonushta foydasi bo'lmagan va umidin olishdan qo'rqma hayotda o'zingnikini olishdan qobir umr bittao'dqohdan hammaga assalomu alaykum asoschi podkastning navbatdagi soni bugungi bizani mehmonimiz qisqa muddat ichida katta natijaga erishish bo'yicha mutaxassis shuning uchun ham bugungi bizlarni podkastimiz o'ta manfaatli bo'ladi bugungi bizani mehmonimiz yes fning asoschisi muhammad abdujalolov yes f haqida qisqacha faktlar berib ketsam yes yeskofe bugungi kunda o'nta filialni tashkil topgan hamda bir yil ichida hamma filial ochilgan va kompaniya kapitalizatsiyasi to'rt million dollar yaqin kunlarda igor ribakov komandasi muhammad akaga ofir bilan chiqishgan ya'ni kompaniyani to'rt million dollarga sotishga taklif qilishgan lekin muhammad aka yo'q deganlar va bugun ya'ni yigirma olti yoshl tadbirkor nega bunaqa katta miqdordagi summadan voz kechib o'z sevgan ishini davom etganligi haqida gaplashamiz assalomu alaykum assalomu alaykum aka xush kelibsiz rahmat xuhvax bo'ling ho'p homid aka to'rt million dollar nimadan o'zi bu kapitalizatsiya ya'ni bu baholash nimadan kelib chiqqan -ke. ho'p o'zi bu kapitalizatsiya yevropa standarti bo'yicha kompaniyani investitsiya qilingan summasi va besh yillik daromadi va shuni hammasini оценка qilinib narxi qo'yilinadi siz kompaniyani boshqacha tomonlama mashtab qilib it taraflama qo'llasangiz mm -hmm. on proyektni uni qimmatroq sotish ehtimoli katta mm -hmm. ya'ni hammasi shu o'zizdan anaqadan mm -hmm. ya'ni kompaniya agar ko'proq raqamlashgan bo'lsa uni sotish of, oson sort demoqchimiz of, hozir shunaqa shunaqa itlashgan ya'ni raqamlashgan qaysi joylari ya'ni raqamlashishi juda muhim biznes avvalambor crm bazada клиентский baza soni yuqori bo'lishi kerak va kompaniya sotayotganda ham investorlar hisobotlarni so'raydi mm har -hmm. bir hisobot ya'ni kompaniya asos solgandan boshlab bir xil shu daftarlarga rüşman, yozib yeah, yuradiyu yeah, yeah. ru shularni hammasini to'g'ri finansist bilan maslahatlashib to'g'ri отчеtlar qilib shuni отчеt formatda ko'rsatish kerak sal na soddalashtirsakda mana mm -hmm. man kompaniyam sotmoqchi bo'lgan odamman man investormanda kompaniya sotyapman man nimadirga qarab man qaror chiqarishim kerak agar u daftarni olib kelsa yoki elni olib kelsa ya'ni o'zi shaxsan to'ldirganini mm -hmm. soliq to'lamagan summasini u yolg'on bo'lishi mumkin ha shuning uchun man investor sifatida buxgalteriyani to'liq yurg'izgan kompaniyani sotib olish tarafdori bo'laman to'g'rimi да д shunaqa crm mm -hmm. sistemada ham ko'rsatilinadi bu narsa nafaqat excelda exelda crm sistema bazada shu kalendar bo'yicha boshidan oxirigacha tortsa ham bo'ladi bu narsani mm -hmm. to'g'risini aytsam masstab bo'lgandan keyin ki foydaga kirishni boshladi mm -hmm. biz o'zimizni производствоni qo'yib o'zimizani ishlab chiqarishni qo'yib kofe ishlab chiqarish pishiriq ishlab chiqarish ya'ni o'zimizni tochkalarni o'zimiz sarmoya bilan ta'minlashni boshladik hozir demak ekosistema biz kofeni o'sha zernosii nima deyiladi uni o'zimiz обжарка bilan shug'ullanyapmiz va pishiriqlarham sexdan kelyapti avvalambor ish o'rin yaratyapmiz yaxshi mahsulot и объем o'shanga yarasha kompaniya narxi ya'ni chetdan kelayotgan xom ashyoni oldin autsos olsak hozir o'zimiz olyapmiz <coughs> yaxshi mutaxassislarni komandaga e, jalb qilib и e, o'shandan keyin уже daromad ham sun'iy oshishni boshlaydi <coughs> har tomonla marja oshyapti demak marja mar ham oshadi e, и объемga qarab kompaniyani foydasi oshishni boshlaydi <coughs> ya'ni biza aytaylik birinchi kvartal va ikkinchi kvartal biz daromad qilganimiz yo'q keyin uje masshtab <laughs> boshlangandan keyingina daromadga chiqishni boshladik yarim yildan keyin demak bittada o'sishni boshladinglar shunaqa birinchi yarim yil daromad qilmagan nechta filial bordi edi sizlarda uchta filial bor edi uchta filial <laughs> minskga ishlagann ishlagan <laughs> <laughs> qarz <laughs> qur solib u yoqdan buyoqdan pul tortib shunaqa qilib yopganmiz tushunarli zo'r qani bu ya'ni o'sish nuqtasi qayeda boshlandi yani qanday qilib olti oy minusga ishlab qanaqa qilib bittadan keyin plyusga chiqib ketdinglar ho'p birinchi o'rin yaxshi qahvaxona ochish uchun avvalambor lokatsiya juda muhim yaxshi lokatsiya tanlash kerak lokatsiya tanlagandan keyin ko'pchilik masalan restoratorlar yoki mana shu ovqat sohasida yoki ishlab chiqarish sohasida bir xillar keladida сразу daromadni o'ylaydi avvalambor u neymingga ishlash kerak ya'ni o'zini brendini қилиш керак ҳар har клиентлар билан ишлаб уларни вафодор қилиб qilib ularni келиб рекрутинг rekruting яъни qaytadi қайтади шундан кейин уже srednin chekni ko'tarib har tomonlama fokus berilgandan keyin уже klientlar ham kelish soni ortadi o'sadi va shunga qarab siz ham sh qolayotgan daromadingizdan yana venchur investorlar bilan gaplashib yaxshi lokatsiyalar ochib keyingina manasastab bo'lib ketdi mm -hmm. keyingina daromad bo'ladi ya'ni masstab bo'lgandan keyin biz o'zimiz ishlab chiqarib shu joylarga narsa sotishni boshladikda tushunarli mm -hmm. sizlarda ya'ni mana sasol nimadan iborat boshida minusga ishlayaptidiglar nima o'zgardiki sizlar plusga chiqib yani, ketdinglar qanaqa qilib oldin minusga ishlagan kompaniya keyin plusga chiqib ketdi avvalambor yaxshi lokatsiyalar ochishni boshladik mm -hmm. yaxshi lokatsiya ochgandan keyin объем ham sonlar ham oshishni boshlaydi ikkinchi esa komandaga yaxshi mutaxassislarni yana jalb qildik mm -hmm. operatsion деятельностьni kuchaytirib har xil rasxodlarni kamaytirishdi va uchinchisi o'sha o'zimizda ishlab chiqarishni qo'ydik o'shanda uchalta faktor berganimizda fokusni o'shandan keyin o'sishni boshladi kompaniya tushunarli lokatsiyalar bo'yicha ko'p gapiryapsiz kecha aeroportga borganimda qarasam ye kofe turibdida adashmasam vokzalda ham bor qanadi strategik tochkalarda ochgansizlar shunaqa aeroportda uchtamidi nechta degandingiz uchta uchta filial uchta filial bta keyin vokzalda vokzal severniy vokzalda va avtovokzalda avtovokzalda ya'ni o'nta filialdan beshtasi strategik nuqtalarda shunaqa shunaqa chunki aeroportda odam oqimi to'xtamsizda kelyopti ketyopti ketyti keyinи ikkita kafeyna turibdi yana ahamiyat berdim bittasi sizlarniki bittasi boshqaniki chibo международный бренд международный bрendgzga hech kim bormayapti faqat sizlarga borishyapti man o'ylab qoldimyaxshi nega bunaqa ekan desam keyin ahamiyat berdim uni stoykasi baland odamni anuvi misol uchun taxminan mana bu yeridan kelyaptida o'sha baristani mana bu yerdan kelyapti sizlarda esa pastroq odamni to'liqroq ko'ryapti shu odamni yaxshiroq ko'rayotgani uchun boryaptimi deb man xulosa qildim chunki qolgan narsalar hammasi bir xilda o'zi standart bo'yicha o'zi kindik bilan bir xil bo'lishi kerak bar ya'ni resepsion deyiladiku bir xillar man ham boraman unaqa qarayman qiynalib qarayman yoda barista telefonda o'tirgan bo'ladi boshqa joylarda yoki anaqa resepshondagi odam ozini sini o'tirgan bo'ladi u meni ko'rmaydi men uni ko'rmayman u ham qanaqadir anaqaga влiyять qiladi a devor borga o'xshaydi xuddishushunaqaa hop muhammad aka to'rt million dollar bo'yicha sal batafsilroq aytib bersangiz ya'ni bu shunchaki sizga o'sha hisob raqamingizga tushadigan pulmidi ya'ni o'zi и komandasidan keldi dedingiz ya'ni faqat sizni dolangizga bu чисто sizni pulingiz bo'lardi agar управленчеки kompaniyani dolasi yuz foiz sizniki yuz foiz kompaniya bizga tegishli masalan biza ko'p tochkalarni investorlar <laughs> bilan ochganmiz venchur investorlar bilan i aytaylik venchur investorlar ochadi biza investitsiyani qabul qilamiz tochkani ochamiz yetmish foiz ularda o'ttiz foiz bizda bo'ladi <laughs> daromadga chiqqandan so'ng ellikka yillik ishlaymiz <laughs> foydani ham zararni ham и igor bakovs komandasi shu ma yaqinda bo'ldi bir oy oldin gaplashdik ular hozir oltoyda kelish niyatida bu yoqqa o'zbekistonga yaxshi kutib olamiz o'zi biz chet eldan investitsiyalar ko'p qabul qilyapmiz qozog'istondan rossiyadan mana shu bo'lishligi uchun ular aytishdiki biz mana mana shu gr komandasdamiz sizni yes brendingizni ko'rdik qiziqdik oshundan keyin уже narx haqida gaplash <laughs> savdo qilishmoqchi bo'ldi man aytdim yo'q hali man sotmayman bu kompaniyani hali bu mani chaqalog'im dedim грубо говоря qo'pol qilib aytganda bir yoshlik chaqalog'im dedi man uni hozir hayeqadir olib borib topshiribman buni o'stirishim kerak o'qishga olib kirishim kerak uylantirishim kerak o'shandan keyin yaxshi bitta joyga anava qilishim kerak yoki uzatib yuborishim kerak yoki birinchi sovuvchiga berib yuormaysizku ha shunaqa shunaqa u ya'ni bir yila to'rt millionga оценkа qilishgan bo'lsa значит nimadir ko'rishyapti albatta bu birinchi investor emas ham ya'ni sotmoqchi bo'lgan birinchi investor emas shunaqa shunaqa nolni qanaqa taklifga tushgan qisman proyektlarni dolasiga qiziqishyapti ya'ni es nechadir foizini soting deb besh foizini o'n foizini ну hozir aytyapman manga bu narsa hozircha qiziq emas proyektni dolasini sotish bizar o'zi kompaniyani va mani missiyam avvalambor birinchi o'rin yaxshi mahsulot berish ikkinchisi yaxshi ish o'rin bilan ta'minlash mm -hmm. uchinchisi mm -hmm. investorlarga yaxshi daromad olib kelish mm -hmm. ya'ni mana shu uchta narsani biza yopsak bu narsa ko'pa past bo'lib ketaveradi mm -hmm. ya'ni produkt o'zgarmaydi xodimlar qarayatti oyligini vaqtida olyapti hammasi yaxshi usloviyalar yaxshi o'zini do'stlarini chaqirishni boshlaydi ish o'rni yana ko'payaveradi uchinchisi esa investor ko'ryapti darovad olyaptida bular bilan ishlash manga qulay deydi de. и yana investitsiya kiritveoradi dop dop investitsiya reinvestitsiya shundan keyin masshtab yanada tezroq bo'ladi demak to'rt million uchun rozi bo'lmadingiz chunki kelajakda undan ham ko'proq pul topish mumkin hozir masalan to'rt million olib kelsam nima qilaman dam olasiz bo'ldi pensiya yetadi endi sizga bolalaringizga dam olish biz to'g'risini aytsak uyda ham unaqa olmaymiz grafigimiz juda anaqa нагруженный va bu narsa manga yoqadi ya'ni bir kun uyda o'tirib qolsam ham уже qanaqadir degradatsiya qilib ketaman siqilib qolaman shuning uchun chiqib ko'chaga chiqib ketaman toqqa chiqib ketaman yoki kofe tochkalarga borib o'zimcha abyezд qilaman siza samuray tadbirkor ekansizda maqsadi yo'q faqat yo'l bor ьда да shunaqa цел bor mana shu aytgandek uchta kichkina selimiz bor missiya mana shuni yaxshi bajarsak manimcha endi bu sun'iy o's maqsadlaringizni anui yo'qda b nuqtasi yo'da shunaqa bu qanaqadir raqamli ko'rsatkich yo'qku mana mana shuni qilsangiz natijaga erishsangiz deganida masalan uni doim an qilibrih kerak kan endi hozir yaqinda alek sotib ketdi banklarinid t bank bo'ldi да уже u o'tib bo'ldida u narsani Hmm. ya'ni kompaniyani qanaqadir anaqaga olib chiqdi дa arzon sotdi но no? ужe Ujee... majbur bo'ldi a... sotishga да endi o'zi sotib chiqib ketdi уже yoshi keldi o'zi aytdi unda ham shu payt aytardiki man hozir khos... katta pul olsam man bir hafta ham o'tirolmayman deydi dam olib qayeqadir oстровga chiqib ketaman bir hafta ham o'tirolmayman ya'ni biza shunaqa tadbirkormiz har doim anaqada harakatda tushunarli demak hozir agar siz to'rt millionni olib yigirma olti yoshda pensiyaga chiqsangiz siz hayot mazmunini yo'qotib qo'yasizmi shunaqa shunaqa desa ham bo'lardi bitta xulosa kelyaptida ya'ni tadbirkorlik bilan shug'ullansa odam o'ziga qanaqadir maqsadni qo'ymagani yaxshi ekanda ya'ni qanaqa ma'noda maqsad ya'ni b nuqtani mana ko'plarda endi yoshlikda bo'ladiku 'sha o'ttiz qirqqa kiraman shuncha ko'p pul topaman keyin umuman ishlamayman g'alatiku bun man o'zim tasavvur qilib ko'ryapman sizni hozir aytgan gaplaringizdan keyin qanaqa qilib uyda o'tiraman deyaman zerikarliku bu aka proyekt deyiladi ko'pchilik shunaqa bitta uchastka olib qo'yaman ikkita uchta mashinani variantga chiqarib qo'yaman bo'ldi oyga mana shuh kelib tursa rozimiz deb hayot ichidan o'ladiku erkak kishi shunaqa shunaqa man o'zim hech kimni asуждать qilmayapman u hammani o'zini shaxsiy fikri o'zini xohishi balkim shu odam shu narsaga qanaqa bizani anaqamiz yo'q ну mani maqsadim odamlarga foydam tegish qaysidir ma'noda ya'ni masalan man orqali kimdir qanaqadir ish topsin man orqali kimdir qanaqadir svazь topsin qanaqadir sababchi bo'lay kichkinagina har tomonlama manga mana shu narsa mana shu narsani an qilib mazza qilaman u maтериальный narsalar ya'ni там moshina uo yo unaqa qiziq emas qanaqadir me'yori bor но u maqsad emas demoqchiman maqsad pul emas bo'lsa pul uchun tadbirkorlik hayotiga qadam bosib kelayotgan odamlarga nima degan bo'laringiz jua zo'r gap bor ruscha aytilgan tarjimasini ham aytib ketaman сначала работай на имя потом имя будет работать на тебя ya'ni birinchi ismingga ishla keyin isming sanga ishlaydi bu har tomonlama hozir mana ko'pchiliklar bor birinchi очеред pulni qo'yishadida har tomonlama manda ham shuda o'shaning uchun man qiziqaman ko'proq pul topish uchun tadbirkorlikka kirib keldim to'g'ri pul topasiz ну ikkinchi savol pulni qanaqa topasiz ya'ni halol yo'q to'g'ri u само соб этого anaqa qarang ikki xil tadbirkor bor man bilishim bo'yicha birinchisi fox ya'ni lisa hozir masalan oldi sotdi oldi sotdi tulki tulki ikkinchisi yinot deylik masalan vorin buffet qanaqa ishlagan dalnovidnый arqonni zoqrq tashlagan birinchi yil coca cola qo'yadi birinchi yil coca cola yigirma beshta butulka kola sotgan hozir minut sekundiga nechtadir milliard sotadida bu nimaga ishlagan avvalambor имиga ishlagan brendga ishlagan reputatsiyaga ishlagan hozirni o'ylamagan да oldin sotdi qilgan ну keyinchalik pul topishni o'ylagan и pulni ham topishni maqsad qilganda manimcha bunaqa natijaga yetishmasdi mani fikrim bular qanaqadir boshqacha idealogiyalari bo'lgan har bitta anaqani aytadiku моя задача не заработать а реинвестировать эти деньги чтобы больше заработать keyinchalik уже aytyaptid u ham bitta ijod kelayotgan mm -hmm. pulni yanada reinvestitsiya qilib ko'paytirish o'zi siz yaqinda bizani biznes klubimizga qo'shildingizku biz, biz yaqinda kitob o'qidik pul psixologiyasi degan agar kimni ko'rayotgan bo'lsa tavsiya qilaman yaxshi kitob ekan o'sha yerda как раз o'rinbafni keysini keltiryaptida adashmasam birinchi milliardini u oltmishdan keyin topganda ya'ni keyin lekin undan oldin ancha yil ishlab yurgan keyin birinchisini topgandan keyin qolganlari tez ketib qolyaptida ya'ni nima desa bo'adi накопительный эффект natija yig'ilib yig'ilib boryapti keyin bittada otiory natija zo'r tushib ketyapti keyin shunaqa shunaqa bittada keyin yaxshi natija ko'rsatishni boshlayapti birinchi million har doim qiyin bo'ladi deyishadiyu mengisi oson bo'ladi da <laughs> nah, qo'shilaman nah, ho'p endi sizni tanishtirdik tomoshabinlarga ya'ni o'zi asoschilar podkastning asosiy maqsadlaridan biri biz birinchi maqsadimiz tadbirkorlarga foydali suhbatlar olib chiqaylik va ikkinchisi hali mediada tanilmagan lekin katta natijaga -ge erishgan va zo'r ma'lumot bera olgan odamlarni olib chiqish kelganingiz uchun rahmat sal qiyin bo'lyapti hali mediaga o'rganmagansiz ya'ni kameraga gapirish o'shaning uchun kuzatayotgan odamlar qo'llab quvvatlaysizlar degan uh, umiddaman ho'p endi muhammad aka o'zi sizni endi ko'rganimda man hatto ko'rganman dedim keyin qarasam biz bitta litseyda o'qigan ekanmizshunaqa algoritmda biz litseyda o'qiganmiz ikki ming o'n besh o'n oltinchi yillar ha bitirdik d degan litseyda edik siz futbolist bo'lardingiz esimda bo'yinizham juda kichkinada o'sha payt gormonalniy anaqa bo'lgan ha bo'yimiz past bo'lgan bunday qarasam вообще o'zgarib ketgansizda keyin adashmasam bitta kofeynada o'ziz barista bo'lib ishlardingiz ofitsiant l ofitsiant bo'lib black blekbeuyerda shu ustozimizlar asos solgan o'sha payt ikki ming o'n oltinchi yil ofitsiant bo'lib kirganmiz o'qishdan chiqib ishlab pul topib keyin trenirovkalarga borib shunaqa qilib rutinada yugurib yurardik ya'ni karera sakkiz to'qqiz yil oldin boshlangan ekanda е ikki ming o'n oltinchi yildan beri ikki ming o'n olt bunga sakkiz yil bo'lyapti noldan zo'r manga hozirgi holatda nima yoqyapti ya'ni siz futbolist bo'lib turgansiz adashmasam yaxshi shug'ullanardingizda biz hmm. sinfmiz guruhga guruh o'ynab qo'ysak yani yaxshi o'ynadingiz hmm. e -e o'shauchun <coughs> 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 bir payt uh, ikkinchi ligada yugurardik oqtepa -e klub bo'lardi futболniy klub farhod aka rahmatli trener bo'lardi shu yerda ikkinchi ligada yugurardik Aha. zo'r <laughs> ya'ni aytmoqchi bo'lganim hozir endi bizani sal yoshror <laughs> tadbirkorlar kuzatib turgan bo'lishi mumkin yoki kimdirni balkim o'g'li yoki ukasi bor va ularni ham to'g'ri yo'lga <laughs> qo'ymoqchi endi biz lekin o'qigan litsey o'sha katta bo'lgan rayonimiz bilasiz o'ta ishkal rayon doim qanaqadir narsalar bo'lardi bizani litseyimiz doim urush bo'lardi kimdir kimdir urgan yoki nimadir qilib qo'ygan va shuning uchun ya'ni shu kungacha kelguncha esk kofni qurguncha qanaqa yo'l bosib o'tildi o'zi har doim tanlov bizda bo'ladida ya'ni mana shu muhitda qolish yoki o'sish e eng qiyini mana shu tanlangan anaqada puch deylik o'shan bilan yashash eng qiyini shu chunki <laughs> k bir xillar ko'p orqaga qaytadi mana shu payt mana suni qisam bo'lardi mana shunaqa pyt mana bunaqa qilsam bo'lardi deydida de, ikkinchi narsasi qiyin н no? har doim har bitta narsani orqasidan qanaqadir yaxshilik kutish kerak biza shu litseyda o'qib yurganimizda to'g'risini ma aytsam man yaxshi o'qimaganman g'irt ikkichi bola bo'lganman alochi deb o'ylamadim siz g'irt ikkiichi bola bo'lganman Maktab maktabda ham litseyda ham biza maktabda esimda anaqa penallarni ruchka qalamlar bo'lardina rezinoviy shularni sotib yurardim yoki kichkina paytimda esimda biza stolovayda har kuni bluchkalar berardi shuni ham sotardimda <güler> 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 bo'lardi shunaqa payt qiziq bo'lardi anaqa и har doim alovchini oldiga o'tirib olardim unga nima xohlasa olib kelib berardim suv ichadimi nima qiladi qilib berardim va undan informatsiyani olib hammaga tarqatardim ya'ni anaqa most bo'lardim shunaqa qilib litseyda ham xuddi shunaqa alochilar bilan o'tirib hammani ishini hal qilganmizda alochi довольный мен довольный команда довольный o'rtadagi baryer bo'lganman и keyin уже litseyda har kuni kech qolardim chunki ishdan soat o'n ikki birda chiqardik uyga borib uxlab ishga bor yana o'qishga borgancha kech qolardik va orqa partada uxlardikdr dars dars paytida ustozimizga aytardik ming bor borzur charchaganmiz oilamni boqish kerak pul topish kerak nima deymiz shunaqa shunaqa payt bo'lgan уже o'n olti o'n yetti yoshingizda uydagilardan pul so'ramaysiz trenirovkalarni to'lash kerak pitaniya to'lash kerak bitta era bita qiz yaxhi ko'rib qolasiz unga gul berishingiz kerak pulni qayerdan olasiz qarz olmaysiz shunaqa qilib anaqa harakat dvijeniya qilib litsenziyani bitirdik keyin mana shu sohada futbolda sal jarohatimiz bor edi keyin bildimki tugadi karyera karyera tugadi да ну o'zimda no, yoshligimda bitta kichkina qo'ygan maqsadim bo'lar s jahon chempionatiga borish keyin ikki ming o'n to'rtinchi yil shu rossiyada anaqa jahon chempionati o'n sakkiz ha o'n sakkiz jahon chempionati o'tkazildi o'shanga bordik piterga anaqa braziliyani ko'raman ispaniyani ko'raman degan niyatda borganmiz biletlar qimmat juda qimmat olib sotorlar bor e keyin shu rossiyada piterda sankt peterburgda bir olti soatcha kutganman гостиница tagida braziliyani terma jamoasini <coughs> ko'rganman hammasini bir o'n metr masofada там kuchina hammasini ko'rganman ichimdagi kichkina anaqa галочка anaqa qilgan so, типа все сделал hal qildim ishni shundan keyin u yerda ham ozgina futbol o'ynab ko'rmoqchi bo'lganman harakat qilganman mana shu jarohat uchun qiynalib bildimki что все надо обратно qaytish kerak pul topish kerak keyin shu yerda kofeynada besh olti oy ishladim sankt peterburgda set kofena barista bo'lib u yerda ilm oldim o'rgatishdi u yerda biletga обратно pul yig'ib обратно qaytdik anaqaga o'zbekistonga xullas tushunishim bo'yicha futbolist karerasini yakunlashga majbur bo'ldingiz keyin hozir ko'p yil tajriba yig'digiz kофейnyalarda <laughs> bu yerda ishlagansiz bir necha joyda u yerda bir nechta joyda va oxiri -oh tajribani yig'ib bitta narsani ochdingiz shunaqa <laughs> ho'p zo'r qarang mana biz hozir klassik ta'lim haqida gaplashayotganimizda ikkalamizda g'alati his tuyg'ular bo'lyapti litsey haqida <laughs> gaplashdik o'qimaganmiz okutuşam, endi bir undan oldin gaplashib qolganimizda ham o'qitishmagan ham deb aytib qoldikda o'zi sizda qanaqa munosabat mana universitetlarga o'quv markazlariga maktablarga bu mani shaxsiy fikrim endi o'zi maktab universitet mana shunaqa sistemani dunyodagi eng boy odam rokfelder oilasi qurgan rokfelder nega qurgan o'ziga yaxshi kadrlar ishlab chiqarish uchun xodim ishlab chiqarish xodim ha o'zi ideologiya shunaqa bo'lgan masalan o'zi to'rt xil ekonomikada to'rt xil odam bor deylik birinchisi mutaxassis emas masalan pulni berasiz ishingizni hal qilib beradi deylik nimadir qilishi kerak u hech qanaqa ta'lim ilm olmagan o'zini sohasida emas bular birinchi etap ikkinchi etap mutaxassislar ya'ni doktor bo'lishi mumkin yoki yaxshi ustoz bo'lishi mumkin yok yaxshi futbolni trener bo'lishi mumkin ya'ni yaxshi daromad topadi u o'zini mehnatini sevadi va shu orqali zavqlanadi va shu bo'yicha yashaydi bunaqalarga стоит universitetni o'zini kasbini o'rganish uchinchisi tadbirkorlar tadbirkorlar ham o'qish kerak сколкоda o'qisin yoki саморазвитие qilsin o'z ustida ishlasin qanaqadir yaxshi klublar bor masalan sizni klubingiz deylik milliard bor mana hozir shu ikkalasiga qo'shilyapman har kuni o'z ustida ishlab o'qiydi har kuni o'qiydi hayotiy tajriba ham bo'ladi va bu tomonlama u tomonlama и bu yoqda informatsiyani ko'p oladi <laughs> yaxshi informatsiyani oladi chem universitet mana shu narsani o'rgagandan agar universitetni biznesga asoslangan bo'lsa gap yo'q и e, to'grinchisi investorlar ya'ni уже u daromad qilib qo'ygan uni o'rniga pul ishlaydi ya'ni bizani maqsad aytaylik man ofitsiant bo'lib ishlab yurdim manga pul berishdi mana shuncha ukam bor oshga chiqib kel yoki oshda ham ishladik ofitsiant bo'lib kafenalarda ham ishladik <yükselendik> o'zimizdan ust ishlab bu yoqqa intildik mutaxassis bo'lishga <yükselen> mutaxassislikni o'rgandik управляющиyikkacha olb chiqdik mutaxassislik bo'yicha u bo'yicha kurslarni sotib oldik har xil trenerlarga bordik treninglarga bordik mana shu o'zimizni restoran sohasidagi управляющий sohasida ishladikda e man bu yoqda kamroq pul topyapman anu daromadni hisb ko'rasizku baa ham uh, boshqa qozog'istonda ishlaganimizda ko'rasiz hamma narsaga qiziqasizda e man tadbirkor bo'la qolay mana nimadir ochib ko'ra qolay deysi tadbirkor bo'lganingizdan keyin pulingiz kelyapti yaxshi daromad qilishni boshlaganingizdan so'ng уже puliniz yig'ilib qoldi qayqadir tikib qo'ysamikan nimadir olib qo'ysamikan deysizda и основной maqsad o'zi har bir inson mana shu to'rtinchi tomonga intilsa bizani yashash anaqamiz ham oshadi pulni ham yaxshi topishni boshlaymiz har tomonlama o'zimizga farzandlarga ota onaga har tomonlama sarmoya kirita olamiz va mani maqsadim har bir inson mana shu to'rtinchisiga intilsa manimcha ekonomika ham o'sadi har tomonlama o'samiz qanaqa qilib hamma yana investor bo'lsa deyapsiz hamma emas bir mana shu buyoqda birinchi bilan uchinchida yurganlar ikkinchida yurganlar zo'r yuribdi ikkinichida yurganlar <Sélere> ham xohlaydi daromad qiladida mutaxassislar zo'r mutaxassislar bor yaxshi pul topadigan mutaxassislar ham bor asoschilardan ko'p pul topadigan mutaxassislar ham bor men bilganlarimda u ular ular shu daromadini olsinda uch bo'lmasdan bir xillarga shu tadbirkor bo'lish yoqmaydi и srazi shu to'rtinchisiga ya'ni sarmoya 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 va bu har tomonlama yaxshi venchu investitsiya qaysidir proyektga pul kiritib qo'yasiz yoki qanaqadir islamskiy anaqalar bor proyektlar bor qarang ya'ni bizani odamlar to'g'ri tushunsinda hozir universitetga o'qishga siz qarshi emassiz ya'ni o'qish yaxshi lekin sizni fikrlaringizni ya'ni agar umumiylashtirsakda tadbirkor odam o'qish shart emas deyapsiz tadbirkor odam o'qish kerak o'qiydigan joyda o'zini sohasi bo'yicha klassik ta'lim muassasasida emas shunaqa ya'ni universitetda emas balkim o'zi ya'ni shaxsiy rivojlanish qilishi kerak lekin bitta narsani aytib ketaylik ya'ni qaysidir joyda sizni fikringizga qo'shila olmayman sababi har bitta odam universitetda o'qishi kerak deb bilaman man yni tadbirkor bo'ladimi tadbirkor bo'lmaydimi chunki qachon o'zi necha yoshda odam hozir maktab bitiryapti o'n yetti o'n sakkiz yosh to'g'rimi o'n yetti o'n sakkiz yoshda hozir yoshlar maktab bitirayotganida manimcha hali aniq nima qilishni xohlashini aniqlayolmadida universitet unga manabu to'rt yil pauza beryapti universitetga kiradi va to'rt yil davomida o'zi o'ylab chiqa oladi xohlayapti va ungacha qanaqadir noto'g'ri qarorlar chiqarib qo'ymaydi yigirma ikki yoshgacha mayli o'qisin va keyin bitta narsaga o'zi ongli ravishda bitta narsaga kelsin lekin manimcha mana sizni bilmadimu lekin o'n yetti o'n sakkiz yoshda man nima qilishimni umuman bilmasdim edim man shunchaki universitetga kirib qo'yganman va keyin o'qib o'qib o'qiyotgan fanim maniki emasligini aniqlab keyin tushunib oldim endi hamma ham tadbikor bo'la olmaydi demoqchiman shunaqa to'g'ri shu aytyotan tadbirkorlik bu azob shunaqa yolg'izlik bu azob hech kim sizni tushunmaydi siz mana hozir oxirgi yarim yil ketmoningiz uchdida qo'pol qilib aytganda u hali hisoblanmaydi necha yil qiynalib keldingiz tadbirkor sohasida ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beriman aha siz besh yil kalta yeb kelyapsiz va endi siz stoyka turib udars otishni o'rgandingiz to'g'rimi hozir oxirgi yarim yil sekin sekin lekin ancha yaxshilas shu darajada yaxshilashdiki mana asosli ham sizni chaqirishyapti muhammad aka manga qiziq bo'lgan narsa bilishim bo'yicha siz bi group bilan hamkorlikda ishlaysiz bi group ya'ni u qozog'istondagi eng katta eng katta quruvchi kompaniyalardan biri bizda ham ular eng kompaniya tashkil qilishgan adashmasam murad biznes bilan energy degan nomli ha lekin hozir chiqib ketishdi bilishim bo'yicha man chuqur bilmayman lekin sizlarda bi group ya'ni man kofe sotib olganimda qarasam bia groupni logotipi turibdi kofe stakanchi har bitta stakanchikquchog'ida degan anaqa ideologiyasida qanaqa hamkorlik o'zi bu ho'p bizni beshinchi filialimiz nukuskiy nukusskay to'qson biru birda joylashgan bi groupni sotuv bo'limida man o'zim uch yil davomida qozog'istonda yashaganman shimkentda almatada astanada u yoqda juda ko'p tanish orttirganmiz aytadiyu mm -hmm. tadbirkorga qaysi tadbirkor yaxshi aqllimi yoki сумasшедший tadbirkormi ya'ni bir xilda bor aqlli o'ylab ish qiladi bir xilda bor tavakkal давай стрельни deydi o'sha payt сумasшедший desa yo'q adashing eng zo'r tadbirkor свяzi ko'p tadbirkor deydida tanishi ko'p дa o'shanga biza mana shu uch yil davomida qo'ldan kelgancha gubkaga o'xshab hamma tomonlama yaxshi yaxshi kontaktlarni yaxshi yaxshi syaz tortib olganmiz и ba groupni bizani ustozimiz ayat azimov degan ustozim bor akamiz bir oyda bir chiqib turaman oldilariga maslahat olgani ular hozir global kofe degan brendni asoschilari bo'ladi ikki yuzdan ortiq kofe tochkalari bor katta u qozog'istonda shimkentda ostanada hozir yaqinda ikki oy oldin gruziyada ham ochishdi to'g'risini aytsam ulardan juda ko'p ilm olganman uch yil davomida ularni личный assistenti bo'lib daftar ruchkada nimadir yozib keyin ham dazmollab u qil bu qil hammasini qilib реальны shogird bo'lgan ekansiz xuddi shunaqa uylarida yashab birga yashab gap eshitib so'kish eshitib ma shunaqa qilib ana hozir kelganlarni kutib olamiz и har tomonlama aytamiz uh -huh. mana mevasini ko'ring shuncha bizga ilm berdingiz deb i shular bizlani biogroupani tanishtirganlar ya'ni mana shu o'zbekistonga kirgan ular o'z biogroup marketing tomonlama juda kuchli hamma anaqalarni ishlatishadi funksiyalarni deymizu har tomonlama qozog'istonda ham ular adashmasam shu kofeynalar bilan shunaqa formatda ishlaydi bizlarga ham shunaqa taklif tushdi bir birimizga yoqdi va ko'z tegmasa mana уже ikkinchi kvartal bu bo'yicha ishlayapmiz o'sha mm hozir -hmm. biz katta bo'lgan algoritmda kimdir bizani kuzatib turgan bo'lishi mumkin oddiy sharoitdagi bolalar va ertaga ular tadbirkor bo'lmoqchi deylik va ertaga ular ham shunaqa bir necha millionlik kompaniya qurishi uchun hozirdan nimalarga e'tibor bergani yaxshi ho'p avvalambor muhit ko'pchilik bolalarni boraman hozir man ko'chib ketganman algoritmdan borib turaman chunki yo'q bo'ladi yashab ну qochish kerak qaysi ma'noda o'sish uchun o'sish uchun masalan algoritmda yashaganimda aytaylik ofisimgacha bir soat yo'l bir soatda kuniga ikki soat qaytishim bo'lyapti oyiga oltmish soat bo'lyapti kam uch kun yo'qotaman грубо говоря yo'lda <laughs> asabda probkada bu birinchi masala ikkinchi masala uyga kelaman tunda bir paytlari ofisda qolaman uyga kelib endi uxlayman desam pastda baqir chaqir yo yo охрана yo'q mahallada qanaqadir hamma kirib ketaveradi tushuntirsangiz <laughs> uh, tushunmaydi keyin aytdim to'xta dedim endi aybni hammaga qo'yaversang har doim san прав bo'lsang san yutqazasan dedim o'zimga shu payt <syapid> mana esimda haliyam oyim uxlolmagan pastda janjal to'polon bo'lgan endi qo'shnilar qizim uxlolmagan bildimki ayb manda man ko'chishim kerak man, man harakat qilishim kerak yaxshiroq uсlovia qilib berish uchun oilamga bu mani aybim и ayolim undan oldin tug'ayotganda скорый помощь kelmaganda qirq minut kutganman скорый мощь tez yordamni

mana harakatini qildik uyoqda mana ko'p boramiz anaqa kompьютерniy klublar bo'ladiyu bolalar shu yerdada yo o'ynash kerak to'g'ri juda ko'p yig'ilgan o'zi kompyuter klublar boru да eshitasizku bir ikki marta bolalar bilan ko'rishaman qara manimcha bir yuz ming ikki yuz minglik тема bo'lyapti deymanda kulib qo'yamiz qaysi ma'noda kim to'lash kerak kim to'lamaslik kerak qanaqa o'yna kompyuterni ko'p yoshsan do'stlaring bor ну me'yori bilan haftada bir marta yoki bir oyda ikki marta bizlar bolalar bilan yig'ilib turamiz o'zimizni sinfdoshlar bilan no, ну unaqa ko'p darajada emasda ya'ni degradatsiya bo'lib ketasiz har tomonlama degradatsiya bo'lasiz o'sish nuqtasi tushib ketadi u muhitdan qochish kerak ko'pchilik man kechki payt mana shu kompyuter klub keyin pitak biz chaqib u yoq bu yoq uyga kiradida keyin abedgacha uxlaydi shu bilan yana ketaveradi biza musulmon boy bo'lishi kerakda odamlarga foydasi tegishi kerak u siz nechta odamga kompyuter klubda otganiz yoki necha pul rасход qiziq emas to'g'risini aytsa hech kimga siz qancha pul topishingiz ummatga yoki odamlarga nima ish qilganingiz qiziq o'shanga mani bitta anaqa muht alishtiringlar и o'zilarni ustinad ishlanglar shundagina успех keladi muvaffaqiyat keladi zo'r qarang bitta narsani hozir o'ylab qoldim biz demak yomon rayonda yashayotgan odamlarda muvaffaqiyatga erisish ehtimoli kamroq ekanda yo'q endi спорный вопрос masalan bu narsa bunga tolchok bo'lishi ham mumkin ya'ni топливо man, Ma, -ma. man, e, mm -hmm. mana shu yerda yashayapman ha mana shu yerda yashayapman yo'q man bu yerda yashamayman man o'saman man buyoqdan chiqib ketaman deb o'zi ko'pincha anaqa aytishadiku boy muhitda katta bo'lganlar ham ko'pi anaqa рaslabon bo'ladi aytaylik mana dunyodagi eng zo'r futbolist ronaldo qanaqa muhitda katta bo'lgan qiyinchilikda hozir masalan farzandi uh, уже hamma narsasi bor e, e, uh, aytadiyu сытый не поймет голодного deydiyu unaqasi uh -huh. ham bor ya'ni uh, narse, bar, no, bu yoqda hozir hamma narsa muhit avval ham bor ну birinchi narsa bu shaxsga shaxsga qaratilgan uh -huh. ya'ni anaqa murobot tumanida yashab ham xuddi <laughs> shunaqa formatda ketish mumkin qanaqa qilib <muchten> adamli, bu muhitdan chiqib keta olasiz agar sizni atrof muhitingizdagi hamma odamlar o'sha kompyutera boradigan bo'lsa yoki hamma sinfdoshlaringiz misol uchun yomon odatlarga boy bo'lsa siz qanaqa qilib yaxshi odatlarni shakllantirasiz yoki qanaqa qilib siz uh, katta narsaga intilasiz kimdan olasiz mana atrofingizda hamma bekorchi <muchin> manda shunaqa bo'lgan boryapman уже qiziqemas ko'pchilik bilan do'stlarim a kompaniyarga tushib qolasizku <muchin> <muchin> anaqa sredaga o'zimni <laughs> o'zimni tarelkamda his qilmayapman uyga kiryapmanda bir soat vaqtim ketdi bir soatda man mana shu kitobni o'qisam bo'lardi yoki nechtadir mashq qilsam bolar, bo'lardi yoki nimadir qilsam bo'lardi deb o'zimni o'zim yeyishni boshladim <laughs> bu сразу <sırası> bo'lmadi <laughs> bol, <laughs> <laughs> bu narsa man bo'ldi man успех ketaman muhitdan chiqib ketaman yo'q bu поэтапно bo'ladi е tushunasiz o'tirasizda odam qiziqmas sizga <imgülüyor> ming do'stingiz bo'ladimi ming u bilan bitta partada o'tirgan bo'lasizmi qiziq emas u odam u odamlar sekin уже a do'st yaxshimisan alaykum bo'ldi yordam ber qanaqadir qiyin vaziyatlarda turib berish kerak no, ну u bilan bog'lanib kelish kerak emas o'sish <imgülüyor> e, kerak и qancha odam o'ssa muhiti o'zgaradi va shu anaqa shanslar ko'payadi успехga aytaylik <imgülüyor> e, masalan kiryapsiz bitta kofeynyaga yoki bitta joyga beshta stol o'tiribdi beshta stolda beshta shaxs bittasi uxlayapti bittasi kitob o'qib o'tiribdi bittasi там nimadir qilayotibdi bittasi уверенно o'tiribdi бодрячок zo'r anaqada настроениеda и yana там bitta joyda eshitganman mana shu narsani zo'r anaqa и e, to'rtta shaxs kiryapti bittasi aytaylik yevro bittasi dollar bittasi so'm valyuta mm -hmm. kim oldiga borib o'tiradi bittasi успех mm -hmm. kim oldiga ki borib o'tiradi mana shu to'rtta stoldan bittasi uxlayapti bittasi e, e'tibor qilmayapti bittasi yaxshi kiyinmagan bittasi ya'ni успешный odam oldiga o'tiradi ya'ni birinchi oчеред odam o'zi xohlasa o'zi ustida ishlasa o'zi uzu muhit yaratsa o'ziga qarab o'z ustida ishlasa u odamlar kelaveradi и yaxshi odamlar kelaveradi mani mm -hmm. anaqam shunaqa masalan mm -hmm. aytaylik boshqa joyga bordingiz kiyimingizga qaramagansiz уже o'zizga qaramagansiz o'ziz ishlamaysiz kitob o'qimaysiz ilm ololmaysiz и shu formatdagi odamlar bilan gaplashasizda tushunarli fikrizga qaysi taraflama qo'shilaman ya'ni bu juda muhim omillar lekin bosh tarafdan ham qarab ko'rsak misol uchun bitta yaxshi kitob bor edi adashmasam geniy auай ruschasiga nomi o'zbekchasidagi nomi zukonlar va xullas shu geni autsar kitobida ko'p misollarni keltiryaptida ya'ni misol uchun muvaffaqiyatga erishgan shaxmatistlar yoki hakkistlardan aksariyati qaysidir oyda tug'ilgan misol uchun yanvar oyida tug'ilgan yilni boshida chunki qolgan o'zini tengdoshlariga nisbatan o'sha сборныйda besh olti oy o'rtacha kattaroqda yoshligida u kuchliroq bo'lib qolyaptida besh olti oy bo'lsa o'n foiz kuchliroq shuning uchun ehtimoli kattaroq bo'ladi misol uchun yani bu yerda ham mana shunaqa masala deb bilyapman agar siz yaxshi oilada yaxshi muhitda katta bo'lsangiz siz muvaffaqiyatga erishish ehtimoli ancha ko'proq bo'ladi sababi misol uchun tasavvur qiling mana man oddiy oilada tug'ildim oddiy o'sha algoritmda o'qiyapman oddiy maktabga bordim hamda shu litseyda o'qidim endi siz mirobodda tug'ildingiz siz aytaylik xususiy maktabga boryapsiz mm -hmm. atrofingizda xuddi sizdakilar mm -hmm. yaxshi pul topadigan oilarni mm -hmm. bolalari va ulardagi bilimlar ota onasidagi bilimlarni olib kelyapti hammanglar suhbatlashyapsizlarda man esa shu darsda o'tiribman orqa partada esa ya'ni hamma baqirib o'zini ishini qilib o'tiribdi va hokazoda ya'ni ehtimoliy mm -hmm. nazariyasidan qarasangiz sizda ancha ehtimol ko'proqda bu yerdan chiqib bo'lmaydi deb aytmayapman mani holatimda man ham chiqib ketishim mumkin odamlarga lekin qiyinroq qiyinroq to'g'ri qiyinroq lekin ham baribir tasim bo'lish vaziyat emas bu qaror m tanlov emas aytganimdek muhit muhitdan oldin shaxsda shaxsga qaraladi bu narsa masalan siz o'tirib chiqdingizku to'g'rimi ya'ni aytaylik qaysidir ma'noda yoshingizga yarasha ужe qanaqadir erkak ish qiladigan standartlarni yopgansiz endinima nimadir qilib ko'ramiz hozir tadbirkorsiz to'rtinchi investorlikka qarab ketyapsiz bilishim bo'yichada o'zi to'g'rimi o'shanga aytmoqchi bo'lganim shaxsdan chiqib keladi man aytmoqchi emasaman что muhitni o'zi bu buyoqda aytaylik mana buyda bola bor har kuni stek yeyopti pasta yeyoptid mazza qilib zo'r muhitda muhitdi bola bor non bilan suv ichib yuribdi и ertasi kuni bu go'shtni ko'rsa yoki qanaqadir anaqani ko'rsa buni interesi ko'proq bo'ladi hmm. bu yerga chiqish qaysidir ma'noda chunki boya aytganimdek сытый не поймет голодного bu taraflama qo'shilishi mumkin sizni fikringizga ya'ni bizar endi o'rta oiladanmiz baribir shu ochlik bor edi ya'ni ko'zda olov bor edi birinchi hmm. ishlarni qilish birinchi pullarni topishda lekin sizda shunaqa bo'lganmi menda qanaqa bo'lgan man birinchi ikki ming dollarimni ya'ni oyiga ikki ming dollarni o'n sakkiz yoshda topishn bshlaganman har oy har oy har oy juda chuqur depressiyaga tushib qolganman bilasizmi nimaga chunki mani oylik o'sha ehtiyojlarimni yopish uchun to'rt yuz dollar yetardi <laughs> zona komfortga tushgansiz the nima uchun ishlayapman nima uchun pul topyapman ya'ni xitoyda ingliz tilidan dars berardim mm -hmm. juda zo'r pul to'laydi faqat shanba yakshanba ishlardimda va balkim yana hafta davomida bir martada ya'ni mana o'sha uch yuz to'rt yuz dollar topguncha zo'r olov ko'zda anaqa lekin bundan kattaroq narsa qilish mumkinligi haqida hayolimga ham kelmasdida qanaqadir yangi idealar shu boya aytganimdek daromad topdingiz lekin ideologiya bo'lmasa daromad qizig'i yo'q shu boya savol berdinizku nega daromad orqasidan boshda yugurilmaydi deb ya'ni qanaqadir oxirida ideologiya bo'lishi kerak tochka b agar masalan shu yoshga qaytganingizda man mana shu pulni там nechtadir odamga yordam beraman yoki qanaqadir kichkinagina bitta anaqa зацепка bo'lganda balkim siz x o'n qilib ketardigiz shanba yakshanba ishlayapsizda yo'q man dushanba seshanba ham ishlayman yo'q b har tomonlama onlayn kurslar sotib har tomonlama aytmoqchi bo'lganim maqsad bo'lsa maqsad bo'lsa да ideologiya maqsad bo'lsa manda ham bo'lib qoladi paytlari nima qilyapman deymanda anaqa tubikka tushib qolaman keyin suhbatdoshim ayolimda kichkinaligimizdan anaqa katta bo'lganmiz mani ne ne ko'rmagan bankrotsva bo'lganimda pulsiz qolganimda hamma ситуацияda ko'rgan maslahatlashaman aytaman tochka b qani deyabu paytlar o'tiramiz shunda yo'q siz bunaqa bunaqa qilishingiz kerak siz mana shunaqa mana shunaqa qilishingiz kerak deb mani anaqaga qo'yadi ringda anaqa uh, trener kelib mundoq ты e, должен выиграть urish kerak deb gapirib qo'yadi shuna shunaqa sekunatim borda <laughs> направit uh -huh. qilib turadi turing bu paytlari anaqa отключка bo'lib qolaman bir haftalab yurib yurib shanba yakshanba turolmay qolaman shunhalik stal bo'lgan shunday turing siz ishlashingiz kerak paylar yashanbi kuni chiarib yuboradi ko'chaga boring nimadir qilib kelin deb ya'ni shunaqa odamingiz bo'lishi kerak и 'shu aytganimdek точка b missiya yoki qanaqadir ideologiya bo'lsa sizda qachon missiya paydo bo'ldi ho'p mandi missiya mana shu qozog'istondan bankrot bo'lib keldim katta pulga tushib o'shanda u payt tijoratni tadbirkorlikni ko'proq pul topiy gelik oliy yaxshi moshina hayda yaxshi уcчасток quriy deb ideologiya bo'lardi man boshlaganman a manda shunaqa maн успешный bo'laman u qilaman bu qilaman shunaqa bo'lishi kerak deb yo'q bu narsa bo'lmas ekan oxirgisi nechtadir proyektim o'xshamadi qozog'istonda salkam yuz mingga tushib keldik keyin keldimda yana bitta world kofe degan kofeyna ochdim sанпi тоrговый центрda u ham yurmadi qarz qarz ustiga qarz qarz ustiga qarz tushunyapsizmi har oy tirayapti уже pul beradigan joylarimiz o'shanda esimda anaqa ujе ko'zimdan yosh oqyaptida aytyapman можеt yetar yetar deyapmanda же shuncha harakat qildimku erob deyapman shuncha harakat qildimku deyapmanda keyin o'yladim aha dedim ya'ni agar man shuncha payt shuncha ideologiya bilan hech narsaga ya erishmagan bo'lsam ya'ni minusga ketgan bo'lsam daromadim yana tushib ketib qarz qurs ko'paygan bo'lsa mana bu yerda ideologiyamni to'g'rilikchi ya'ni mani fikrim qanaqa aytganimdek ho'p yaxshi produkt bering odamlar o'zim xodim bo'lib ishlaganman mani oldi ustimdan kulishardi xo'jayinlar yomon gapirishardi u qilishardi man yo'q man наоборот bo'lay e, sheriklar bilan bunaqa ishlay odamlarga foydam telsin dedimda o'zimga missiya qo'ydim shunaqa foyda foydam tegsin har tomonlama kimdir bilan tanishtirib qo'yiy yoki nimadir qilib qo'yi mandan rozi bo'lsam undan rozi bo'lsin hamma bir biriga rozi bo'lsin и bu narsa bu yoqda ishlamasa ham monetizatsiyasi bu yoqda borda shu narsani ustidan ishlashni boshladim и mana yana qanchadir vaqt o'tdi keyin ужеuuylangandim farzandi tug'ildi и sekin baraka qo'shilishni boshladi ya'ni shu yoshlarga uylaninglar hayolinglar joyiga tushadi и fokus bitta joyda bo'ladi ya'ni ishda pul topishda e zo'r lekin biznesdagi mutaxassis hamma yo'nalishda emas o'shaning uchun o'zinglar o'ylab ko'ringlar o'zinglarda qaror ha ha yetti o'ylab bir uylaninglar deydiyu ho'p zo'r juda samimiy suhbat ketyapti sabr sabr haqida gapirib ketdiniz ya'ni o'xshamayapti ishlar qilyapsiz lekin o'xshamayapti yaqinda bizani klubimizga o'sha alisher tojiyev tashrif buyurgandilarda kompaniyasi asoschisi ular juda katta cheklara sotishadida ai bitta saytni tаm to'rt yuz minga besh yuz minga qilib berisha lekin har doim unaqa bo'lmagan ya'ni oddiy biz dasturchimiz tegimiz dasturchi deb aytada bu saytmi saytlar saytlar uic ha uic uic degan d id kompaniya unchalik mashhur bo'lmaydi chunki zakazchiklar katta kompaniyada keyin bitta yoshroq bizada saytchimiz bor klubda u ham endi topadi topsa to'rt besh ming topadida u pdi man qanaqa qilib shu qimmatga saytlarni sotsam bo'ladi deyaptida mundaq qaradilarda shu hammanlarga go'zal sabr tilayman deyaptilarda chiroyli bitta chiroyli sabr qilib berasiz aad shunaqa shunaqa keyin ishlang ha ishlang bugun sharmanda bo'lgandan ko'ra och uxlang chiroyli go'zal sabr qilib bering keyin o'zi kelib qoladi deyaptilarda o'zi shu marg'ulon seysenbayev aytgande bu narsani ko'p odamlar aytgan ya'ni katta rizq kelishi ikkita omili bor birinchisi tavakkal qilishiz bo'ladiku anaqa ishonmaysiz situatsiyaga ну kutmaysiz g'oyibidan keladida uning uchun nimadir ish boshlashdan oldin qilaymi qilmaymi qilmaymi qilmaymmi deys qilaman tavakkal qildim deb qilasiz birinchisi ikkinchisi sabrga berilar ekan chunki ikkala tomonda ham siz birinchi o'chirt ollohga suyanasiz o'shanga mana shu anaqaga sabrga ko'p anaqa tadbirkorlar aytadi mana shu sabrga ge, tavakkallikka beradi deb ko'p tadbirkorlardan eshitganman buni va buni ommaga olib chiqib bu narsani no, oh, oh, patentlagan <laughs> marg'ulon sesinbayev mana shu anaqada aytib chiqqan ko'p marta mana shu narsaga qo'shilaman şey shu nechi marta bankrot bo'ldingiz ikki marta ikki marta bankrot bo'ldingiz va uchinchisia o'shab ketdi aha necha marta ishdan işte haydaldiz ishdan i̇şte, ishdan işte haydalmaganman o'zim ketganman a o'ziz ketgansiz o'zim ketganman tushunarli jahl qilib yo'q ishlamayman <laughs> endi manah xunuq xayrlashish deyiladida да bo'lgan unaqa narsa ну no, hozir ular bilan yaxshimiz aha ketgan joylarimiz bilan baqir chaqir qilib ketganmiz ну shunaqa ситуация shunaqa payt shunaqa yosh bo'lgan u ham odam bu tomonlama tushunadi biz ham bunaqa o'zi eng qiyin narsa bo'lajak tadbirkorni xodim qilib ishlatish kompaniyaga qiyin ego bor siz endi revolyutsionersizda juda qorniniz qaynagan ko'p narsa qilgiz keladi u u xodim xodimbo'lib yuribsiz ularga ularga qiyin bo'lgan xodim sifatida yomon xodim bo'lsangiz kerak <laughs> ko'p joyda anaqa biza qarangda xodim bo'lganimizda ham anaqa man ofitsiant bo'lganimda ham tadbirkor ofitsiantman o'zimga uchta işte, yordamchi olardim runner deyiladi de, yuguruvchi bitta stol tozalaysizlar bitta ovqatlarni olib chiqasizlar bitta alashtirasizlar uchta i̇şte, bola ularga hech kim pul bermasdi o'ttiz ming so'm olardi kuniga man ularga kuniga ellik mingdan berardim o'ttiz mingni ustiga barga borardim barni sigareta coca colasini olib kelib berardim mana sizni dolangizni yerdim pastga tushardim kuhnaga ham blok kola tashlab ketardim investitsiya kiritardim mundoqolab qaraganda ish boshlanadi u payt mana anaqa бравя позовите derdi qoshlar qalin sochlar o'sib ketgan shunaqa bo'lib yurardik zakazlarni tap tap topab olardikda hammasiga делегировать qilardik и bizani zakaz birinchi bo'lib chiqardi chunki kola anaqa kухня bilan отношения zo'r baribir zo'r u yoqdagi distribyutorlar derdim bularni logistlar bilanе zo'r и <laughs> man чисто anaqa turib konтроль qilardim pпроцессnи rezultatga o'zim javob berardim i keyin desertchiga tushardimda manga beshta desertni chiroyl qilib bo'lib bering derardim medavik bo'lardi bleb medovik zo'r biza hozir anaqa blekberni mutaxassislarini olib kelganmiz ni sexga и meailarni chiroyli qilib украшение qilardimda o'zimni go'stlarimga tarqatardim это вам за красивую улыбку это вам за то что вы к нам пришли o'zimni nomimdan kuniga yo'q deganda ikki ming o'n oltinchi yil to'rt yuz ming besh yuz ming chip olib chiqib ketardim bir kunda bu o'zimni toza sof daromadim ya'ni bo'lishganimda boshqalar esa yuz ming ikki yuz ming olyapti nolverardi odam bo'lmayapti yaxshi odam kelmayapti kelmayaptia go'sht bergisi kelmadi past ekan u yoq bu yog' yo'q qachonki san bersang qachonki san yaxshi konnakt qilsang hamma bilan o'shandagina sanga qaytadi ikki so'm qaytadi keyin okay. shundan keyin ko'pchilik mani yomon ko'rardida manga dam qo'yaverishardi an qilaerardi chiqmasam bugun ishga yoki anaqa qilmasin deb ash olib ketardimda и объем bo'yicha masalan bitta odam qo'li bilan besh yuz dollar topsangiz yoki besh dollar topsangiz o'nta odam qo'li bilan besh yuz dollar topasiz ammo randerlarni olardim pul hamma bilan ishlardimda bu e, narsa shu anaqa shu maktabda qolgan maktabda ham hamma bilan alochi bilan komanda bilan ustozlar bilan hamma bilan yaxshi yaxshi bo'lib eng yaxshi narsa shu komanda bilan ishlash <laughs> o'shanga ko'pchilik yomon ko'rardi ko'pchilik anaqa qilishardi chopishardi keyin shundan keyin aytardim ofitsiantlar dop prodaja qilsin anaqagada asoschiga sizni anaqangiz oshadi masalan anydan filtrdan suv olib kelmasindeb bez gaz suv sotsin steykni oldiga qanaqadir frini oldiga ettushib sotsin dob prodaja qilsin derdimda sizni sred chekingiz oshadi shunga qarasha вrучка ochadi u narsa san aql o'rgatma o'qima bu qilma ha bo'pti mayli rahmat man vazifam aytish derdimda chiqib ketardim u joyda ishlayolmasdim shu ikki ming oxirgi ishlagan joyim ikki ming o'n to'qqizinchi yil bredlida ishladim pekarni haligacha zo'r anaqa premium segment oilam bilan boraman har bir oyda ikki uch marta o'sha yerda barista bo'lib ishladim o'sha yerda keyin chiqishaolmadim komanda bilan ishlamayman deb partuklarni yechib anaqa qilib jahl chiqib ketganman agar siz o'zizni yomon xodim deb o'ylaysiz siz balkim yomon xodim emassiz siz balkim tadbirkorsiz mayli o'zi aytyapmanku bu azob mani ham tajribamda qo'limda bo'lajak tadbirkor ishlaganda ya'ni o'zi aqli but ya'ni ko'p narsaga chaqqon odam lekin xodim bo'lib ishlayaptida juda ko'p narsani holib tashladdi keyin urshib ketib qolardi keyin o'zi biznesni ochib tashlab o'sha yerda yaxhi yurib ketgan bor atmoqchi bo'lgan tadbirkor uzoq muddat xodim bo'lib ishlayolmaydi u manda ham bor shunaqa ham bor shunaqa bolalar unda zo'r zo'r ishlab beradi ishlashi zo'r rezultatga javob beradi ko'p narsani o'zgartirgisi keladiashaqa ho'p endi sekin manga kofейнiй biznes juda ham qiziq kофейнiy biznesi haqida gaplashsak bitta ma'lumotni eshitib qolganman ya'ni biz kofeni hozir ichsak stakanchikda sotib olsak kofeni o'n o'n besh foizi faqat masalliqlara ketadi qolgani esa наценка ustiga bo'lyapti ya'ni kofeni o'zi juda arzon qolgan narsalar qimmat bo'lyapti shu gap rostmi o'zi prodaja bo'yicha sotuv bo'yicha dunyoda ikkita narsa bor birinchisi neft ikkinchisi kofeda именно topda kty kofe bozori juda boy e, va e, kofeni marjasi ham katta mm -hmm. lekin agarki sizda объем bo'lmasa masalan kuniga beshta chashka kofe sotib o'tirsangiz siz na arendani yopasiz na xodim boyligini na xomashyoni yopasiz avvalambor hamma narsa oбъемга masalan yuzta chashka sotib ham zo'r qilsa bo'ladi yoki mingta chashka sotib o'n barobar zo'r qilsa bo'ladida hamma narsa sotuv birinchi ocчered o'zi tadbirkorlikda sotuv sotuv yaxshi qo'yilgan bo'lsa tosh sotsa ham bo'ladida lekin marjinali bo'yicha biza bir kilo kofeni o'n dollarga olamiz xomini uni ishlab chiqarib salkam o'n olti dollarga sotamiz o'n olti dollar ko'cha narxi taxminan ikki yuz ming ikki yuz ming sotamiz nechta chashka chiqadi ichida ho'p standart bo'yicha kuniga barista ichish kerak bir kilo kofedan yetmishtadan saksontagacha chiqadi o'zi barista o'ziichganida r qilganda masalan ikki yuz ming narsa saksonta kofengiz srednm yigirma mingdan sredniysini olsangiz kichkinasini olsangiz ham уже bir million olti yuz tashayapti endi bu yoqda расходник bor ha endi tushunib tushunbtir suv bor arenda bor misol uchun stakanchik bor ko'p lekin kofeni o'zi arzonligini shunaqa shunaqa man tomoshabin tushuntirmoqchimanda ustiga boshqa narsalar yig'iladida o'zi nima desa bo'ladi anavi bi ahamiyat berdim kafega kirdikda anai bolalar o'tiribdi endi ovqatlanyapti mana mana shu ovqatni o'ziga qirq mingga oldik ellik mingga oldik mana shu salatni lekin o'zi o'n milglik narsasi ham yo'q deyaptida keyin lekin munday o'ylab qarasangiz uni ofitsiant olib keldi unga oylik berishingiz kerak uni povaр qaysidir priborlar bilan tayyorlayaptiku kesyatti qayedir saqlayapti kimdir uni olib kelyapti logistda холодильник hammasi bu pulku g bizda ko'pchilik anaqa bironni pulini sanaydiku hha brn pulni sanshdi anular ko'p ну lekin misol uchun bizda natsenka ustiga sakkiz barabar botganiga qaramay lekin biznesda marja sakson foiz emasku yo'qbize biznesda marja qancha sizlarda hozir ko'p bozorda marja tushib ketyapti oldin o'zi o'ttiz o'ttiz besh foiz bo'laredi reнтаbelnosь yani toza foyda ya'ni qilingan oaborotdan foyda renta o'ttiz o'ttiz besh bo'lardi hozir yigirma agar yigirma yigirmaga olib chiqsangiz siz krasavchiksiz u qiyin bizda hozir o'n sakkizda turibdi bu narsa qiyin u anaqa bizada bуxгalterский komandada ya'ni buxgalter автл oltita xodim ishlaydi kunda kun tekshirmasangiz проверка qilmasangiz qiyin anaqa kontrol qilish necha marta dakasini yeganmiz aytmoqchi bo'lganim agar sistema hamma narsa to'g'irlab qo'ysangiz yaxshi lokatsiyada ochsangiz yaxshi объем yaxshi сбыт qilsangiz mana shu yigirma foiz ham renтабелlnost yetadi o'zi chunki mana объем katta bo'lsa объем katta bo'lsa kunda kun kofeni narxi oshib bormoqda bir oy oldin olti dollardan olardik kofeni kilosini hozir o'n dollarga kunda kun narxi o'ynaydi anaqada uham kak anaqaga o'xshaydi mm -hmm. treding mm ham -hmm. <laughs> shunaqa o'zini rinoki bor mm -hmm. narxlar oshib bormoqda tushunarli o'zim mana kofeni ko'p ichilmaydigan ichimlik deb bilardim lekin oxirgi payt qarasam kofe ancha keng tarqalgan ekan ko'p joylarda kofe ichilyapti o'zi qani raqamlar bormi o'zbekistonda ishladigan kofe bo'yicha o'zi qanchalik keng tarqaldi qaysi qatlamlargacha tarqaldi bu narsa hop hozir o'zi bizani shu yaxshi brendlar bor aytaylik kofelyito sofiya bon mana shu ancha yildan beri o'zini yaxshi ko'rsatib va o'zbekiston uh, bozoriga zo'r olib kirib berdi ularga avvalambor rahmat uh, bozorni o'rgatishdi <laughs> juda katta oldin masalan hali ham bor keladida три в одном kofe bering deydi kekin o'zim paytlari borib qolaman oldinda uh, gaplashayotganda okay, aka три в одном yo'q keling uh, amerikani qilib beramiz ustiga sut qo'shib beramiz yoki okay, kapuchini qilib beramiz penkadesa nechi pul deydi e yigirma besh ming desa wow, vo man bunga bitta osh yeymanu man deydida deydi shunaqa keyin yetamiz aka okay. nima qanaqa oshda yyurasiz deyman matiza deydi mana shu kofe mashinni matiz bilan narxi bir xil bitta ichib ko'ring <laughs> bitta ichib ko'ring ishoning e, bunaqa ko siz shunaqangi savdo qilib tashlaysiz anaqada desa yo'g'e deydida bir ikki marta o'zim anaqaga chiqamanda abezdga и bolalarga o'rgataman mana shunaqa jinni odatim bor yaxshimi yomonmi odat ichadida vo zo'r ekan deydida i ko'p joyda anaqa avtovokzalda yoki anaqadagi aeroportdagi akalar shu anaqa именно taksida yuradiganlar bizaga kelib kofe ichadi ya'ni bu anaqada как позиционирование o'zimizni qanaqa ko'rsatib berishimiz и o'zbekiston hozir boy ana kosta kofe kirib kelyapti beshta oltita filial ochishdi yog уже beshta bo'ldi dunyoda мировой brend juda katta brend starbaxdan keyin ikkinchi o'rinda turadimi ho'p o'zi shunaqa hozir anaqa xitoyda lacking kofe degan ham yaxshi o'zini ko'rsatyapti anaqani ko'rish kerak starboxs birinchi o'rinda а так cosda ham shunaqa qolishmaydi ular hozir bozorga yaxshi brendlar не только бренд и finans bilan kiryapti katta finans bilan k biz hozir yani, e, bu yoqda venchur investorlar bilan переговоr qilib kompaniyani sotiylik sotmaylik deb o'tirganda ular уже oltita yettita lokatsiya qilib qo'yishgan hozirni o'zida ya'ni hozir uxlaydigan payt emas aytayotganimdek bu hali man bu narsaga hali qoniqmayapman mani maqsadim yuzta tochka ochish ikki yuzta tochka ochish масштабирван qilish hozir mana almatadan o'zimizni ukamiz keldi o'shani hozir ilm beryapmiz чтобы chetga ham chiqish uchun uch oy davomida biza bilan bo'lib hozir hamma narsani tagidan o'rganyapti nima bo'ladi qanaqa bo'ladi ya'ni bu sohada uxlab qolish kerak emasda o'shuning uchun kuniga beshta oltita portsiya kofe ichib yuramiz bizar yurak joyidami yurak joyida oda adashmasam ko'p kofe ichish jigarga foydali lekin yurakga zarar me'yorini bilish kerak nechta me'yor endi u o'zi shu to'rttadan oltigacha orqasidan gazirрованнiй suv ichibyuborsa ao suv ichmasachi sal ужe endi biz o'rganganmiz biz u narsaga bu yil ancha yildan beri sohalamiz moslashib ketdi yuraklar yurag ham motor bo'lib qoldi kofe kelayotgan bo'lsa kel kel desa kerak tushunarli ho'p qani ikkita format bor bilishim bo'yicha mana kafita bor остановкаda ochyapti va навынс faqat ishlayapti кухняsi yo'q va keyin misol safiya bond formati bor u yerda premiumroq format premiumroq o'tirib kухняsi bor ovqat zakaz qilsangiz ham bo'ladida lekin ichi baribir kofeynya misol uchun bo odamlarni ongida kofеynade qolganda mm -hmm. s shu vipechka kофейнya odamlarni ongida qolgan endi qaysi format o'zi yaxshiroq qaysi formatda ko'proq pul topsa bo'ladi <laughs> <laughs> ho'p endi mani shaxsiy fikrim aytaylik kofito там oltmishta tochkasi bor и buni kopiy past qilib maсштабировать qilish ko'paytirish oson кухня qo'shilgan format qiyin mm -hmm. negaki kuhny ochish kerak ko'p emas bitta ikkita tochka ochib qo'yish kerak biz ham hozir ikkita tochkamiz kухняlar ochilyapti yes kofе hous bo'lib so'raganlar uchun aytaylik mana har bitta proyektni utpsi bo'ladiku уникальный торговый продукт masalan iyphoneniki aytaylik har yil chiqadigan iphone o'n besh o'n oltisi o'n to'rti н ipadini anaqalarini ruchkalari ular уже dop продажа deyiladi so'raganlar uchun qilib berilgan narsa ko'ryapti что anaqasi yaxshi bizlada ham mana so'rashyapti kuxnya qilaylik завтрак qilaylik deb investorlar so'rayapti anaqa go'shtlar so'rayapti biz buzad... e kengayishingiz sekinlashib qoladi ish sekinlashadi kuxnyada marja katta emas ya'ni biza hozir kofeynyada yigirma foizga chiqyaptiua qo'shsangiz kamaydimi masha ham albatta nega qo'shimcha mahsulot qo'shilyaptiku bu narsa zo'r kухня o'zi содерни кухняi nechi foiz restoranlar yopiladi bir yilda to'qson foizdan yuqori to'qson foizdan yuqori да nega u restoran o'zi роскошь kelib вstреча bor mana restoranimga kelinglar deydigan narsa u tadbirkorlarni qanaqadir bitta anaqasi manam o'zi hech restoranni yaxshi pul ko'targan odami bilmayman объемг ishlasagina ko'tara oladi agar shunda ham mastab qilib anaqa qilish u narsa qiyin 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 juda ham chunki brend ko'p anaqasi ko'p narsa поварrga anaqa bo'ladi bog'lanib qolgan shef povarga shef povarlarni ko'pi qiyin ular bilan ishlash xarakterlari bo'ladi shunga restoran formati man bir ikki marta ishlab ko'rganmiz hisobotlarni agar anaqa bo'lsa ko'pi qiyin содerжанияsini o'ziga и pul muzlab qolishiga anaqasi katta tushunarli ya'ni biznes qilayotgan odam tinchgina sizni maslahatingiz bo'yicha o'sha kuxnя bo'yicha boshini aylantirmasin kuxняsiz ancha tez kengaysa bo'ladi kухня уjе zo'r kirib bo'lgan rinok o'zbekiston rinogi уже har tomonlama nishalar olingan fast food formatidami yoki ovqatlanish formatida o'zbekistoni judam raqobat kuchli deb bilaman bozor arddan qolishmaydi deb bilaman chunki o'zbeklar judayam shirin ovqatni yeyishni yaxshi ko'rishadi shunaqa ho'p mana tochkalarni ko'paytirish haqida sekin gaplashsak olti oy ichida o'nta yangi filial endi mana shu filiallarni ko'p ochish uchun sizlarda alohida tizim bormi qanday qilib unaqa katta tezlikda ketyapsizlar ho'p manda komanda открыващик borular faqat filial ochadi filial ochadi uni protsessini qo'yadi и поверхностный контроль qiladi управляющий состав deyman ularni уже bular aytadi bizaga filial ochish osonroq deydi управлять qilishdan ko'ra ya'ni anaqa chek list bor lokatsiya bor lokatsiya topadigan odam bor uni оценка qiladigan odam bor оборудованияni hammasi уже anaqa etap qilingan bizdan ham tez masshtab qilayotgan hozirgi kunda o'zbekiston anaqasida o'yinchilar ko'p bizdan <imitation> ham tez ketyapti man <imitation> safiya hozir salkam yuztacha qildi kos aytganoshgan saia да oshgan man paytlari ko'rib yurgan lokatsiya mana shu yerda ochaman degancha уje u yerda boshqa brend ochib tashlayapti yaqinda mana belissimo bor oybekda o'shani tagida kafelia ochildi oldin siz uni qarab qo'ygansiz uyigizga qarab qo'ygandim уже borsak yo'q уже gaplashib qo'ydik uxlab qolish kerak emasda bu yerda anaqa tez bo'lish qaysi mamonda shoshmasdan no qarorni tez qabul qilsak yanada tezroq oshamiz va o'samiz tushunarli man ko'p ustozlardan eshitadigan fikrim tez kengayishga intilmanglar tez kengaysanglar tez bankrot bo'lasizlar tez kengayish zarar degan tushunchani berishadida judayam to'g'ri qanchalik bu o'zi xavfli bittada katta risk bormayapsizlarmi hozir sizlar o'zinglarga mana hozir yana beshta filiallar ochilyapti demak umumiy hisobda bir yilda o'n beshta filial ochganbosizlar chunki qolgan yarim yilda o'nta filial ochdinglar shunaqa shunaqa filial ochishdan oldin biz ancha o'ylanamiz lokatsiya подтверждение bo'ladi uni o'ylaymiz unga finans tortishni boshlaymiz finans tortayotganda ham qilaylikmi qilmaylikmi deb anaqa gumon kelaveradi no man bir yil orqaga qaytsam xuddi shu narsa bo'lgan bizda o'zi man zona komfortda qolganim ko yaxshimi ikkita uchta filial bilan там oyiga aytaylik mana shuncha daromad bilan yoki o'zimni missiyamni bajarganim yaxshimi и e shunga qarab уже odam e, tushunadiki missiyani o'ylaganda anaqa yana boshqatdan to'plab olib ochish anaqasi ehtimoli manda ko'payadi и <laughs> ochganim e, uh, formatlari yani hozir mana ko'pi o'zimiz uh, ochyapmiz o'zimiz финансирование qilyapmiz ko'pini proyektni foydaga olib chiqib keyin уже uni shu proyektni an tochkani anaqasini sotyapmizdolalarn zo'r qiziqarli sizda o'zi tez kengayib lekin объемni ko'tarolmasdan yopilib ketgan tanishlar bormi menda bunaqa tanishlar ko'pda bitta ko' ochib tashlagan misol uchun hozir bu tendensiyani misol uchun man o'quv markazi sektorida ko'ryapman filialarni ko'p ochib tashlashdi lekin ko'plar yopilib ketyapti ikkita uchta o'quv markazida endi man o'zim ko'proq mana shu sohada ishlaganman oldin shuning uchun shunday qozog'istonda mana oxirgi shu aytaylik uch yil bir yilim bir yarim yili qozog'iston aa ko'p bo'ldi salom bro degan proyekt bo'lardi o'shani blogerlar yurg'izardi uni k degan anaqalar bo'laredi ko'pi yopilyapti tizim qo'yilmagan tizim qo'yilgan ikkinchi savol qanaqa qo'yilgan ya'ni mana shunaqa omillar ko'pligi uchun masshtab juda qiyin narsa u u masshtab ochish oson uni kontrol qilish uni finaнсировать qilish ya'ni ko'p proyektlar bor raqobatni yo'qotmaslig uchun ochib qo'yadi u foydadanmi foydadan emasmi hali hech kimga no, anaqa qiyinda u narsani sifrada ko'rish mm -hmm. и e, ну no, ochish kerak vaqti keladi da o'zinizni daromadingizda mm -hmm. финансирование qilasiz маркетинговый расход deb yozib qo'yasiz ну mm -hmm. no, brend yopilgandan ko'ra u narsa ochib turib дальше ishlagani hammaga yaxshi mm -hmm. tushunarli o'zi mana manda yana boshqa turdagi tanishlar ham borda ular qaytan kengayolmayapti sizni fikringiz bo'yicha o'zi nega tadbirkorlar kengayolmaydi va yana filiallarni ochib дальsше ketolmayapti manimcha birinchisi qo'rquv ikkinchisi hozir emas degan savoldir keyinroq uchinchisi finansga taqalgan финансirovania kompaniyada bo'lmasa yoki venchur investorlar bo'lmasa cho'chiydi odam man ham cho'chiganman man ham qo'rqqanman u narsa bor hali ham bor manimcha shu man o'zimdan kelib chiqib aytaman har doim mana shu narsa uchun bo'lsa kerak tushunarli bu barcha sabablar o'zi birinchi navbatda tadbirkorni shaxsiyati bilan bog'liq bo'lyaptimi shunda albatta hamma tadbirkorlar tadbirkorar degan anaqa hammasi bir xil bo'li hammani o'zini anaqasi bor kimdadir risk menejment katta kimdadir kichkina uh -huh. kimdadir qanaqadir skilllar bor kimdadir u narsa yo'q uh -huh. hammani o'zini vaqti bilan keladi bu narsa anaqasi izuminkasi uh -huh. man ko'p tadbirkorni bilaman abedgacha uxlaydi н no, tuni bilan ishlab shunaqangi rezultatlar qiladi сdelkalar qiladi uh -huh. og'ziz ochib o'tirasiz ko'piuni bilaman bir xil uxlamasdan yuraveradi no hech narsa qilmaydi har tadbirkorni o'zini anaqasi bor izuminkasi tushunarli o'zi tochkalarni ochayotganda kim pul kengaygan yaxshi o'zini puligami yoki investor jalb qilib uni puli kengaygani yaxshimi investor jalb qilganingiz tezroq ну bosh og'rig'igiz ko'payaveradi qaysi ma'noda aytaylik mana proyekt ochildi o'zimdan kelib chiqaman u hali foydaga chiqqancha sal kam ikki kvartal kerak olti oy bizar harakat qilamiz birinchi oydan foydaga olib chiqish ну bu shunaqa tijorat odam o'rgatishingiz клиентский bazani ko'paytirishingiz unga aksiyalarni har tomonlama mana shu anaqani savdoni ko'tarish uchun vaqt ketadi investor har kuni savdo qilang savdo qilang nima bo'lyapti qanaqa bo'lyapti nega bunaqa bunaqa qilib ko'raylik bunaqa qilib ko'raylik deb to'g'risini aytsam qiyin bunaqa formatda ishlash o'shaning uchun biza qanaqa qildik komanda bilan maslahatlashdikda biz o'zimiz точка ochaylik yutqizsak ham yutsak ham o'zimiz yutaylik yutqazaylik финансирование bo'lsa o'zimiz qilaylik kompaniyani daromadga olib chiqib yoki qaysidir tochkani daromadga olib chiqib kofeynyani yoki nimadir qanaqadir tijoratini o'shandan keyin mana olti oylik отhетini ko'rib mana oyiga mana shuncha daromad beryapti aka munaqa bunaqa unaqa unaqa bunaqa mana shunaqaga sotmoqchimiz yoki xohlasangiz to'rtta beshta investor <laughs> bilan ishlaymiz hammani pulini yig'amiz hammada besh foiz olti foiz qanaqadir daromad bo'ladi и har <laughs> oy mana shuncha daromadni ko'rib <laughs> o'tirasiz hammasi shaffof отhетlarni posterlarni berib qo'yamiz bemalol ko'rib o'tiraverasizlar deb shunaqa ishlayapmiz hozir tushunarli <I, shunakishlamans> и bu anaqa спокойный shunda ham да ozgina o'ylaysiz bo'shatish kerak emas bir xil anaqa успех kel deb tashlab qo'yadi yo'q kontrol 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 har tomonlama savdoni oshirish bo'yicha harakatni qilish kerak shu tarzda ishlash muhiti bilaman har harancha keng tarqalganda kompaniyani olish rivojlantirish uni sotish yoki filialini ochish francshiza orqali yoki yangi investor jalb qilish bizda mana shu narsalarni man uncha ko'p ko'rmagandimda ya'ni siz bittada hozir bir besh oltita investor bilan ishlayapsiz o'n, on beshta investor o'n beshta investor, investor. lekin um управленческий dоля o'zingizda o'zimda biznes sizniki demak shunaqa shu investorlar bu alohida mavzuda keyi sotish bo'yicha mana bizni sotish bo'yicha sizga taklif chiqyapti mana shunaqa narsalar o'zbekistonda juda ko'p tarqalmagan ya'ni biznes qilayotganda shu ochaman до конца yur'izaman anaqa keyin uni o'stirib sotib yuboraman chiqib ketaman qo'lga kesh olaman degan gaplarni kam eshitamanda mm. tera mana shu tarafi juda manga qiziq bo'lib qoldida o'zi mana investorlar haqida gaplashsak investorlarni jalb qilish uchun o'zi qayerdan ularni topsa bo'ladi ya'ni ular o'zi qidirib yuribdimi investorlar qayerga pul tiksamagan deb mana qarang masalan va mana shu ko'p tadbirkorlar bor zo'r tadbirkorlar bor o'zi движниковый bolalar deyman unaqalarni zo'r bolalar bor ho'p man investorni boshida o'zim qidirganman topolmaganman nega bunga o'zimni javobim mana shu yerdan chiqqan yaxshi tadbirkor bilan va yomon tadbirkorni farqi yomon tadbirkor pul qidiradi yaxshi tadbirkorni yax tad pul qidiradi ya'ni siz yaxshi tadbirkor bo'lsangiz o'z odamlar keladi keladi odamlar просто siz qayertadir объявление berishingiz kerak yoki o'zizni muhitingizdagi odamlarga bu narsa informatsiyani berib qo'yishingiz kerak mana <laughs> qanaqadir bo'ladi manda nimadir sotish kerak qanaqa sot proyekt sotish kerak просто o'zimni социальный сетimga qo'yaman beshta oltita investor <laughs> chiqadi yani, и bu narsa zo'r atrofingizda muhitinizda shunaqa odamlar bor endi boyagi birinchi anaqamga kelsam o'zbekistonda sngda rossiyada zo'r tadbirkorlar bor ну ikkinchi etaj yo'q investorlar topish qiyin boshqa davlat mamlakalar masalan kremнiевaя dolina deylik yoki saudiya arabistonda deylik puldor odamlar ko'p ko'pokqiladin odamlar kam tushunyapsizmi o'rtadagi baryer yo'q mani keyinchalik maqsadim shu man s yaxshi startaplarni yaxshi proyektlarni finansirовать qilib proyektlarni sotish keyinchalik maqsadim o'zimni qanaqadir achilashtirib shu o'zim o'zim qo'ygan kopi past formatda o'zim qo'llangan anaqa strategiyam yes strategiyamof sotiladimi hozir emas b nuqtasi nuqtasiq o'ttizta qirqta filial qilib sotibyimi yo'q nechta filial qilib mingtadan oshiq milliardga chiqqanda kompaniya milliardga o'zi neshta kofenя milliardga chiqqan hozir starbucks lakin coffee costa coffee keyin street black street coffee degan kofeyniya ham chiqyapti hozir kapitalizatsiya zo'r ketyapti apt sotish zo'r man o'zimga mana ofisimga kelgan bo'lsangiz bitta stolga bir million dollar saqlab qo'yganman ko'rgan bo'lsangiz anaqa fayke pulfayk pul qo'yib qo'yganman nega mana mana shu kompaniyani olisoat mana anaqa недвижимость bor moshinamiz bor anaqa deb ko'p keladi tanishlarim и man aytaman tadbirkorga pul har doim kerak u unaqa emas kimgadir ana yerda o'n ming <laughs> so'm yetmasa bizaga yuz ming so'm yetmaydi shunaqa tadbirkorlar har doim pulga muhtoj tadbirkorlar oldida pul yurmaydi har doim qayerdadir да oborotda и o'sha um, payt ko'p marta kelishdi bita anaqa xonadonimiz bor bitta недвижимост bor yaxshi anaq новостройка bor barter qilaylik restoranimiz bor barter qilaylik deb ko'p kelishdi nechi foizga o'sha payt nafs bariga ham borda sotib kesh qilsam pul qilsam ekan yoshmizu qilib olaylik hozir может ertaga nima bo'lib ketari bilmaymiz deb o'ylab tuhunhda keyin yo'q dedim assistentga aytdim zakaz qilib qo'yasi bitta stol bitta anaqa kesh qo'yib qo'yamiz kimdir kelib kompaniya soti deganda boraman shu pulni ushlab qo'yaman pulim borku nima qilaman bargiham turibdiku deyman o'zi ko'rdim u pulni просто anvi chiroyli bo'lganligi uchun qo'yib qo'ygansiz deb o'ylamama yo'q yo'q yo' именно атаman ideologiya bor bu pulni orqasida просто qo'ymaganman gap gop shunaqa ya'ni anaqa bunday oylab qarasa u fake pulmi yoki rost akasi pulmi ikkalasi ham bir xil narsa qog'oz ikkalasi qog'oz qog'oz просто bunda sifra anaqasi zo'r har tomonlama zo'r qilingan bo'ldi xolos oldim puli nima qilaman ekan bitta uchastka olarman bitta moshina olarman ya'ni nimadir ocharman boo hozir eng zo'r shu anaqa привязываться qilish kerak emas ekan mana shu materiaльныйga bu narsa qiyin ayniqsa tadbirkor ayniqsa tadbirkor tadbirkor mana man haligacha mana oldimda pul olib yurmayman hamma kartalarim blokka qo'yilgan qanaqa qilib pul to'laysiz yo'q bizda finansist bor финансовый отдел bor ya'ni aytmoqchi bo'lganim bir ikki marta shunaqa qildik bizani qo'limizni yondiradi narsa qaysi ma'noda pul ishlatib yborasiz anaqa qilasiz man bu birinchisi ikkinchisi har doim um, o'zimni pulsiz yursam голодныйman qaysi ma'noda ish qilish kerak pul topish kerak ya'ni shu maqsadda har tomonlama okay. finanslarni aniq qilib tashlaganmiz o'zimizdan chetlatib tashlaganmiz <tartic> uh -huh. и o'shanda shu aytgandek сытый не поймет голодного deydiyu pul a pulim bor degandan ko'ra yo'q mana hozir реально oldimda pulim yo'q man я никто по сути hech qanaqa proyektim yo'q man nimadir qilishim kerak shunaqa anaqa bilan turaman har doim и это помогает qanaqadir o'zimga kelib qolaman yes kofeni birinchi investori mush mishlarga ko'ra alisher isayev bo'lgan shu gap qanchalik rost mish mish emas rost asher sayev ustozimiz titaramdan eshitgandim ha boshida ancha reklamalar qilingan kanallarida ustozga ancha rahmat aytadiyu o'zi har bir odam potensialniy million dollar deydiyu o'sha odam manga shunaqa odam bo'lgan ko'p narsani o'rgatganlar biza uch to'rt oy birga tanishib mana shu proyektni birga qurib yes degan so'zni birga tanlab proyektni birga qurganmiz ular kak investor kirganlar kompaniyaga man как tadbirkor owner mana shu kompaniyani ochganmiz но alisher aka aytganlaridek proyektga ishonmaganlar birinchi oyda daromad bermagan proyekt nolga chiqqan ikkinchi oy oyham nolga chiqqan shu aytganimdek olti oy davomida biz minusda bo'ldik прям до noldan ham minus bo'lgan payt bo'ldi bo'ldi shunaqa narsa o'shanda alisher aka aytdilar ukam sanga hech qanaqa anaqa yo'q pretenziya yo'q ты как предприниматель крутяк молодец двигайся дальше но man proyektdan chiqaman chunki bizada финансирование bo'lishi kerak edi финансирование u tomonda edi biznes ochilgandan keyin endi tikib turilishi kerak edi albatta reinvestitsiya bo'linadi kelmayapti lekin uni qayta tikish kerak bo'lib qolyaptid shunaqa shunaqa keyin biza dolalarni sotib oldik ellik foiz daromadlarini bir yil davomida to'laymiz dedim chunki payt pulim yo'q edi mani qanaqa qilib sotib olishni ham bilmaganman to'rtta beshta investorga taklif qilganman ko'pchilik qiziqmagan chunki proyekt minusda shundan keyin mayli alloh tavakkal o'zim qarz qilib olaman bu narsani sizdan ellik foiz dolarni shu bir yil davomida man sizda u narsadan qutilaman deb har oy shu o'ninchi chislo hisob qilamiz hozir уже yuz foiz bir yuz foiz kompaniya bizda hisob bo'yicha bir manimcha bir yigirma foiz qoldiyu tushunarli yilni oxirigachada endi bay bay mm -hmm. o'zi investorlar biznesga qanaqa uh, tarzda kirishni xohlaydi ya'ni ular biznesga kirib keyin uni sotish uchun kirishyaptimi shunda yo'q endi hammani har xil anaqasi bor shu aytgandak boya ikkita tadbirkor dedimku bir xillari bor hozir kirib на месте заработать sotib ikkinchisi mm -hmm. bor vaqti bilan sotish uh, bir xillari bor man bilan ideologiya bir xil bo'lishi mumkin u bila давай ummatga xizmat qilamiz birga ochamiz birga qilamiz birga qilamiz birga qilamiz har xil investorlar bor mana hozir o'n beshta investorimiz bo'lsa hammasini o'zini o'ziga yarasha strategiyasi bor o'ziga yarasha xarakteri bor главныйсы investorni ishontira olish bu narsa eng anaqa muhim omillardan biri o'zi aytadiyu hayotda ikkita narsa qiyin ateistni ishontirish -iş, va investorni ishontirish -iş, deydi <laughs> <laughs> kim bunaqa deydi eshitganmizda ey gap yo'q margulanni undan oldin bir ikki marta eslatib eslatib ketdingiz uni bitta zo'r gapi bor edi ya'ni biznesda ikkita qarash borda investor va tadbirkor tadbirkor u biznesni yaxshi ko'radigan romantik uni quradi biznesi minusda bo'lsa ham u uni sevib qo'yib bormasdan oxirigacha olib boradida va investor bor u faqat raqamlarga qaraydida u biznesini yomon ko'radi pul olib kelsa bo'ldi pul olib kelmasa chiqib ketadi qiladi o'zi qanaqa qarash sizga yaqinroq qanaqa qarash o'zi foydaliroq hozirgi kunda man kak hali investor emasman man bo'lib ishlagan qilganman investor bo'lgansotibdngizda kofeni да manchunki sifralarga qarardimna tadbirkor u u narsaga mehr beradi u narsani katta qiladi как anaqa ota ona o'zini farzandini katta qilgandak buyoa kelyapti kimdir deddomga berib yuborish kerak deyaptida shunaqa narsada mani tushunchamda manda ko'p bo'lgan man gap yo'q proyektim dao proyektim sotish kerak berish kerak yo'q m anaqa keyin ustozim aytadi ustoz bilan birga ochganmiz sayit azimov bilan ey bu ot o'lgan bunisidan chiq deaptida minusda проек реально minus har oy arena to'lash kerak xodimlar oylik bizlar o'zbekistondan poverlarni olib kelganmiz shu payt qozog'stonga evisdan eapdan yaxshi yaxshi поврлar tortib olib borganmiz tanishlarni ok oqtepalaaam bitta tanishni olib borganmiz ularni soderjaniyasi bor ularni to'lovlari bor qiyin bo'lgan bu uda финансирование bo'lmagan keyin proyektni minusi bilan qarzlar bilan sotganmiz o'shanga tadbirkorlik va investorlik bu ham bitta qanaqadir san'at deb o'ylayman mani fikrim endi qaysidir baribir nuqtada tadbirkor bo'lish zararli bo'lishi ham mumkinku ya'ni faqat sevyapsizd lekin biznesingiz yarim yildan yoki bir yildan beri zarar zararda ya'ni minusda qaysidir nuqtada yo'q bo'ldi chiqib ketaman to'xtataman deb aytishingiz kerakdir endi u avvalambor yana aytganimdek shaxsgada mana hozir dunyoda eng katta kompaniya aytaylik amazon nechi yilda foydaga chiqdi deysiz amazon bilishim bo'yicha bir sakkiz teri o'n yil ketdi to'qqiz yilda daromadga chiqdi qarang to'qqiz yilda zo'r topdingiz pinterest hali foydada emas uber hali foydada emas uber hali foydada emas twitter foydada emas twitter foydada emasmi ya'ni aytmoqchi bo'lganim bu narsa qiyin kapitalizatsiyasi qanaqa twitter ellik milliardmi ko'ryapsizmiqir to'rt milliardga sotib oldimi ilon mask да ko'ryapsizmi foydadan emas proyekt ya'ni bu yoqda мышления boshqacha bo'lishi kerakda уже bizada sшаблонный мышления ko'pchilikda hozir foyda olib kelishi kerak yo'q hozir emas to'g'ri foyda olib kelmasa nimaga yashaysiz unda entuziazm m man to'g'risini aytaman mana mana ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri tijorat qilgan bo'lsam faqat uyga produkt olib kirardim и то qarz qurs olib magazinga yozdirib shunaqa bo'lardi man aytaman bitta suv bilan nonim bilan kunib o'tgan payt bo'lgan bo'lgan shunaqa payt и это круто bu narsa boshqa bu narsani hozir mevasini ko'rasizda <laughs> eslaysiz man hozir mashinada ketayotganimda esimda переговорлаr <laughs> qilib o'zimcha kostyum shumda stullarda borib anaqa notbuk macbookni rasrochkaga olganman o'zimcha borib shartnomalar qilib investorlar bilan пешком qaytgan paytlarim bo'lganda joyla yuramanda eslayman shu narsani и bu narsa osmondan tushib qolmaganda bu yillik davomida qilingan harakatlar yutuqlar yutqizuvlar и mana mevasini olasiz ya'ni tijorat halol qilingan н bitta hadis bor <laughs> agar uch marta shu qilingan tijoratdan foyda olmasa boshqa tijorat qilinglar deyilgan endi ko'rish kerakda mana man fast food temasida mavzusida qilganman tijorat yutqizganman keyin toshkentga qaytdimda kichkina tochkada anaqa bitta povar chaqirdim mana shu zo'r brend qilamiz lavash sotamiz somsa sotamiz dedim shu payt odamni mixladimda ko'ryapman boshida birinchi oy foyda olib kelyapti ikkinchi oy ko'ryapman уже foyda olib kelmayaptibo'ldi man umrbod fast fod temasiga aralashmayman qiyin maniki emas ekan mani anaqa emas ekan mani xarakterim emas ekan dedimda u temani u proyektni sotib yubordim zarariga zarariga sotib yubordim tanishimizga sotdik i e bo'ldi shu bilan bo'ldi man kofe bo'yicha ishlayman kofe mani anaqam ana fokusimni yo'qotmayman mana besh yil davomida hech qanaqa e, proyektga aralashmayman alisher saev bilan shartnomada ham besh yil davomida hech qanday proyektga aralashmaysan deb yozilgandi chunki mm -hmm. fokus fokus bo'lmasa anaqa bo'lmaydi выхлоп bo'lmaydi shu zo'r suhbat uchun sizga kattakon rahmat buni yakunlaymiz sizga rahmat oxirida bizda odatda spiker yakuniy so'zlar tilaklarni aytadi auditoriyaga sizni kamerangismana mana bu bitda agar qanaqadir ichingizda qolib ketgan tilaklarni tadbirkorlarga yoshlarga agar tilaklar bo'lsa i bo'lardik qisqa valonda aytaman bizni hozirgi kunda muhitimiz juda qiyinlashib bormoqda har tomonlama o'shanga xalq uchun ummat uchun ota ona uchun do'stlar uchun jufti halolingiz uchun avvalambor kuchli shaxs va boy shaxs kerak o'shanda siz har tomonlama hammaga foydangiz ko'p barovar tegyadi ota onaga yig'loqi yoki hech narsaga erishmagan o'g'il kerak emas kerak bo'lsa ham u qanaqadir oxirida yotadigan qadr bo'ladi yoki xotiningizga kuchsiz erk kerak emas kuchli kerak shaxs kerak do'stlarga pul to'lavoradigan yoki ummatga qanaqadir operatsiyalarni to'laydigan odamlarga yordam tegadigan odam kerak o'shaning uchun hozirdan mana endi yosh auditoriya kuzatsa o'zim qilgan xatolarni aytganimdek bu xatolarni qilmanglar hozirdan o'z ustinglardan ishlab muhitni talishtirib bitta proyektni olib osha yerda yordamchi bo'lib ishlab o'sha yerda ilm olib keyin shu formatda yaxshi tanish bilish orttirib kopi past formatida shu proyektni zo'r yurg'izib odamlarga foydasi tegish mani anaqa missiyam shu hozirgi kunda asoschilar podkast e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling omon bo'ling va albatta <imitation> biznesni rivojlantiring xayr rahmat